Hammaga salom. Siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilyapsiz va bugungi dasturimizda kamera tasviriga tushib qolgan farishtalarni ko'rsatamiz. Bu videolarga ishonish, ishonmaslik albatta sizning o'zingizga havola. Internetda tarqalgan va farishtalar deb ta'kidlanayotgan ma'lumotlarni videolarni bir joyga to'pladik. Buni sizga e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Qani unda boshladik. Tasvirga tushib qolgan farishtalar. Birinchi video Indoneziyadagi savdo markazida tasvirga olingan. Kuzatuv kameralari g'alati bir holatni tasvirga oldi. Yuqorida nur taratuvchi qanotli odamsimon narsa uchib tushib, yana uchib ketadi. Guvohlarning aytishicha, bu narsa osmondan tushgan farishta edi. Reportaj olib borayotgan tasvirga olish guruhidagilar noodatiy narsani tasvirga olishga muvaffaq bo'ldilar. Video tasvirlarda boshlovchi ortida yonuvchi sharsimon narsa paydo bo'ladi, u yorqin nur taratib yuqoriga ko'tariladi va ko'zdan g'oyib bo'ladi. Operator hamda jurnalist ayol haqiqiy farishtani tasvirga olishganini ta'kidlashmoqda. Bu video Indoneziyadagi masjidda tasvirga olingan. Bir yigit masjidni tasvirga ola turib, bir narsaga ko'zi tushadi va hayratda qotib qoladi. Odamlar orasida yorqin nur tarqatayotgan sharpa turardi. Videoni suratga olgan yigit bu nur atrofdagilar hech narsani payqamaganini ta'kidlashmoqda. Shu sabab buni farishta deb aytishmoqda. Sankt-Peterburgda yurgan vatandoshlarimiz uchun maxsus Sultan Barber Shop'iga O'zbekiston havosini olib kelgan eng zo'r 4 ta barberlar soch va soqolingizni eng yuqori sifatda parashlash uchun yetib kelishdi. Sultan Barber Shop'ida sultonlardek dam olishingiz uchun choy, kofe va kalyan bepul tayyorlab beriladi. Bizda zerikmasligingiz uchun tekinga PlayStation o'ynab kutib turishingiz mumkin. Soch va soqolingizni siz aytgandek yoki xohishingizga qarab sizga yarashadigan oxirgi modada parashlab qo'yishadi. Eng asosiysi, agar sizga prichёска yoqmasa, pul bermaysiz. 100% garantiya. Bu videoda osmonda uchayotgan narsalar tasvirlangan. Oldiniga video egasi bu narsalarni qushlar deb o'ylaydi. Lekin tasvirlar yaqinlashtirilganda bu uchayotgan narsalar qush emas, balki odamsimon uchar narsalar ekani ma'lum bo'ladi. Meksikalik bir yigit go'zal bulutlarni tasvirga ola turib, g'alati bir narsani ko'rib qoladi. Bulutlar orasida qanotli shaffof ko'rinishdan farishtaga o'xshab ketuvchi bir narsa turardi. Bu tasvirlar Ozarbayjondagi masjidlardan birida tasvirga olingan. Video egasi masjidni videoga ola turib, juda ham omadi kelib qolganini ta'kidlamoqda. Uning fikricha, namoz o'qish uchun odamlar orasiga farishta ham kelib o'tirganda. Braziliyadagi sayyohlar juda g'alati narsani tasvirga olishga muvaffaq bo'ldilar. Odamsimon nur taratuvchi bir narsa osmondan yer tomon tushgandi. Yana bir kishi ham noodatiy bir narsani tasvirga olgandi. Bu tasvirlarda oq nur taratuvchi narsa qanot qo'qib yuqoriga uchardi. Yorqin nur taratgandan keyin ko'zdan g'oyib bo'lgandi. Bu farishta edi deb ta'kidlashmoqda.
Bu video ise avtobuslar turargohida tasvirga olingan. Bu videoda avtobus oldida qanot qoqib uchayotgan g'alati bir narsa tasvirlangan. Buni nima ekanini tushundingiz deb umid qilaman. Bugungi videoda tasvirga tushib qolgan farishtalar haqida ko'rsatdik. Bunga ishonish yoki ishonmaslik har kimning o'ziga havola. Videoga like bosib kanalimizga obuna bo'ling, o'z fikrlaringizni ham kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Xayr. Assalomu alaykum. Bu shodon turdan ko'y oldim, minaksi bo'lgandi. Natijasi zo'r. 2 oldim. Mana. Mana shu 2 oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'q 2 oldim. Mana hozir men sizga hozir yana tujadan ko'rsataman. Mana 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat. Sud ishi boshlaganman. Omoshlovdagi hech ikkilamasi olaveringlar. Foydasi bor.